Kunning muhim va dolzarb yangiliklari bilan dunyo yangiliklari o'z ishini boshladi. Eron bosh rahnamosi Moskvaga qochishga tayyorlanmoqda. Xitoy ijtimoiy tarmoqlarida Tayvan uchun Tramp ssenariysi muhokama qilinmoqda. Mirziyoyev ham zalda shug'ullanadi. Qozog'iston prezidenti hamkasblarining jismoniy holatiga baho berdi. Energiya zavodi yonmoqda. Ukraina Rossiyaga dronlar yomg'iri uyushtirdi. Maduraning omoldagi raqslari Trampning uni o'g'irlash qaroriga ta'sir qilgan NAT. Starlink bepul interneti. Elon Musk Venesuelada yangi o'yin boshladimi? Venesuelaning vaqtinchalik prezidenti bilan Maduradan ham battarroq narsa sodir bo'lishi mumkin. Tramp Rossiya Federatsiyasidagi hamyurtlarimiz diqqatiga, agarda sizga registratsiya, продление, трудовой договор, уведомление va shunga o'xshash huquqiy yordamlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga bog'lanishingiz mumkin. Eron bosh rahnamosi Moskvaga qochishga tayyorlanmoqda. Ularning qochishga ehtiyoji tug'ilsa, Tehrondan chiqish yo'li rejalashtirilgan. Bu reja xorijdagi aktivlar, ko'chmas mulklar va naqd pullarni to'lashni ham o'z ichiga oladi. Bu ularning xavfsiz chiqib ketishini ta'minlashi kerak, dedi razvedka manbasi. Ta'kidlanishicha, Xamenei iyun oyida Isroil bilan bo'lgan 12 kunlik urushdan keyin ruhiy va jismoniy jihatdan ancha zaiflashgan. Bu baho G'arb razvedka idoralaridan biri tomonidan tuzilgan psixologik tahlilga asoslanadi. Unda Ayatulloh Ali Xamenei paranoyaga chalingan rahbar sifatida tasvirlangan. Aynan shu xususiyat xavfsizlik kuchlari undan yuz o'girgan taqdirda Eronni tark etish rejasiga ta'sir qilgan deyiladi xabarda. Baholashda aytilishicha, bir tomondan u juda mafkuraviy motivatsiyaga ega, boshqa tomondan esa u ko'rayotgan vaziyatga nisbatan pragmatik yondashadi. Xususan, uzoq muddatli kattaroq maqsad yo'lida taktik murosa qilishni ma'qul ko'radi. U strategik uzoqni ko'zlab fikrlaydigan shaxs, deyiladi Xameneiga berilgan bahoda. Isroil razvedkasi vakili Benni Sabti fikricha, Oyatulloh Moskvaga qochib ketishi mumkin, chunki uning boradigan boshqa joyi yo'q. The Times bu masalada Suriya sobiq prezidenti Bashar Asadning Rossiyaga oilasi bilan qochib boshpana topganini eslatib o'tdi. Rossiya prezidenti matbuot kotibi Peskov Asadning lavozimdan ketishini uning shaxsiy qarori deb atagan. Xameneining ko'plab eng yaqin yordamchilari, jumladan Eron Milliy xavfsizlik oliy kengashi kotibi Ali Larjinaning xorijda, shu jumladan AQSh, Kanada va Dubayda qarindoshlari bor, deyiladi xabarda. Eronda yuqori inflyatsiyaga qarshi bir necha kundan beri norozilik namoyishlari davom etmoqda. AQSh prezidenti Donald Tramp agar bu namoyishlar kuch ishlatish orqali bostirilsa, vaziyatga aralashishga tayyorligini aytgan. Bunga javoban Ali Larijani Eron ichki ishlariga aralashuv butun mintaqani beqarorlashtirishi va Amerika manfaatlariga putur yetkazish haqida ogohlantirgan. Xitoy ijtimoiy tarmoqlarida Tayvan uchun Tramp ssenariysi muhokama qilinmoqda. AQShning Venesuelada Nikolas Maduraga qarshi o'tkazgan operatsiyasi Xitoy ijtimoiy tarmoqlarida, xususan Weibo platformasida keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Mazkur mavzu qisqa vaqt ichida eng ommabop trendlar qatoriga kirib, 100 millionlab ko'rishlar qayd etildi. Bloomberg nashrining yozishicha, Weibo foydalanuvchilari AQShning Venesueladagi harakatlarini Xitoy uchun Tayvan masalasida ehtimoliy namuna sifatida baholamoqda. Ayrim foydalanuvchilar Washingtonning qat'iy choralarini Pekin tomonidan Tayvanga nisbatan qo'llanilishi mumkin bo'lgan yondashuv sifatida ko'rsatishmoqda. Izohlarda Venesuela va Xitoy tomonidan o'z hudud sifatida ko'riladigan Tayvan o'rtasida ma'lum o'xshashliklar keltirilgan. Ba'zi foydalanuvchilar Tayvanni majburan qaytarib olish uchun AQSh Venesuelada qo'llagan uslubdan foydalanish kerakligini ochiqcha ilgari surishgan. Kelajakda Tayvan bilan birlashish jarayonida ham xuddi shunday yondashuv qo'llanilishi mumkin, deb yozgan foydalanuvchilardan biri. Boshqa bir izohda esa, agar AQSh xalqaro huquqni e'tiborsiz qoldirayotgan bo'lsa, nega biz unga amal qilishimiz kerak degan fikr bildirilgan. Shuningdek, ayrim izohlarda Tayvanga nisbatan kutilmagan harbiy operatsiya o'tkazilishi ehtimoli haqida ham mulohazalar bildirilgan. Bunday qarashlar mualliflari AQShning Venesueladagi harakatlarini Tayvan masalasini kuch ishlatish orqali hal etish uchun ideal ssenariy sifatida ta'riflamoqda. Bu holat hayot sifatiga ta'sir qilyaptimi? Oilaviy hayotda zaiflik, stress va ishonchsizlik olib kelyaptimi? Vulkan erkak kuchi va ishonchining yangilangan manbai. Prostata bezi adenomasi surunkali prostatitdan qutulishga yordam beruvchi ishonchli formula. Atigi 5-7 kun ichida natijasini sezasiz. O'zingizni yengil va ishonchli his eting. Vulkan, siz izlagan tabiiy yechim.
Mirziyoyev ham zalda shug'ullanadi. Qozog'iston prezidenti hamkasblarining jismoniy holatiga baho berdi. Qozog'iston prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev o'zi va hamkasblarining jismoniy holatiga baho berib, O'zbekiston rahbari Mirziyoyev ham zalda shug'ullanishini aytdi. Bu haqda u Turkiston gazetasiga bergan intervyusida ma'lum qildi. Yaqinda prezident Tramp o'z salomatligi haqida ma'lumotlarni e'lon qildi. Bu borada siz yopiq odamsiz. Shu bilan birga sog'lig'ingiz haqida turli xil gaplar bor. Ba'zilari vazn yo'qotganingizni, yaxshiroq ko'rinishingizni ta'kidlaydi. Boshqalar esa buning aksini aytadi. Shu o'rinda fikr bildira olasizmi, deya jurnalist Qozog'iston prezidentiga yuzlangan. Sog'lig'imdan shikoyat qilmayman. Qon bosimi barqaror me'yorda. Meditatsiyasiz kundalik yoga mashg'ulotlari bilan shug'ullanishga odatlandim. Haftada bir necha marta sobiq professional o'yinchi bilan stol tennisi o'ynayman. Darhaqiqat 9 kilogramm vazn yo'qotdim. Bu o'zimni ancha yaxshi his qilishimga yordam berdi, dedi To'qayev. Jurnalist shuningdek Qozog'iston prezidentining hamkasblari orasida yana kimlar xuddi shunday jismoniy faolligi jihatidan ajralib turishi bilan qiziqdi. Putin yaqinda Bishkekda bo'lib o'tgan norasmiy tadbirda yosh dzyudochiga qarshi uslub qo'llab, katta avlod sharafini himoya qildi. Aliyev Ozarbayjon prezidenti ham jismonan baquvvat, u doimiy ravishda mashq qiladi. Japarov Qirg'iziston rahbari futbol o'ynaydi. Mirziyoyev yaxshi sport formasida, u ham zalda shug'ullanadi. Pashinyan Armaniston bosh vaziri velosipedchi. Lukashenko Belarus rahbari hanuzgacha xokkey o'ynaydi. Rahmon Tojikiston prezidenti ham sog'lig'idan shikoyat qilmaydi. Shunday ekan barcha hamkasblar ajoyib formada, dedi To'qayev. Energiya zavodi yonmoqda. Ukraina Rossiyaga dronlar yomg'iri uyushtirdi. 4-yanvar kuni 10 soat ichida Rossiya hududi uzra Ukrainaning jami 294 ta uchuvchisiz uchish apparati urib tushirildi. Bu haqda Rossiya Mudofaa vazirligi xabar berdi. Bu Ukrainaga tegishli dronlarning navbatdagi yirik hujumi oqibatida Lipetsk viloyatining Yelets shahridagi energiya aksiyadorlik jamiyati korxonasida yong'in yuz bergani va Moskva aeroportlari vaqtincha yopilgani bilan birga kechgan. Vazirlik xabarida aytilishicha, 13:00 dan 20:00 gacha bo'lgan vaqt oralig'ida 253 ta, 20:00 dan 23:00 gacha esa 41 ta dron yo'q qilingan. Ukrainadan uchirilgan dronlarning aksariyati Bryansk va Belgorod viloyatlari ustida urib tushirilgan. Ukraina hududidan eng uzoqda joylashgan va dronlar yetib borgan hudud Vladimir viloyati bo'lib, u yerda 3 ta dron yo'q qilingan. Tver viloyati ustida esa 2 ta dron urib tushirilgan. Bu 4-yanvar kuni e'lon qilingan birinchi hujum emas. Mudofaa vazirligi tushga qadar ham 140 ta Ukrain droni yo'q qilingani haqida xabar bergan edi. Shu bilan birga vazirlik an'anaviy ravishda faqat urib tushirilgan dronlar haqida ma'lumot berib, yerda yuzaga kelgan oqibatlar haqida xabar bermagan. Biroq Yelets shahri aholisi va OAV energiya aksiyadorlik jamiyati hududidagi yong'in aks etgan videolarni tarqatdi. Keyinchalik Lipetsk viloyati gubernatori Igor Artamanov yong'in sanal zonasida lokalizatsiya qilinganini bildirgan va dastlabki ma'lumotlarga ko'ra halok bo'lganlar va jabrlanganlar yo'qligini ma'lum qilgan. Tarqalgan kadrlarda korxona hududidan osmonga ko'tarilgan quyuq tutun ko'rinadi. Biroq hujum oqibatlari ochiqlanmagan. Kun davomida viloyat rahbari asosan havo rejimi joriy etilgani va bekor qilingani haqida xabar bilan cheklanib qolgan. Maduraning omma oldidagi raqslari Trampning uni o'g'irlash qaroriga ta'sir qilgan. NAT AQShning Donald Trump ma'muriyati Venesuela prezidenti Nikolas Maduroga nisbatan keskin choralar ko'rish qaroriga kelishida kutilmaganda uning omma oldida xatti-harakatlari ham muhim psixologik omil bo'lgan. The New York Times nashrining Oq uyga yaqin manbalariga tayanib yozishicha, so'nggi haftalarda Maduroning ommaviy tadbirlarda raqsga tushishi, kameralar qarshisida xotirjam va befarq ohangda ko'rinishi berishi, Trump jamoasining ayrim vakillarida Caracas rahbari AQSh bosimi va tahdidlarini jiddiy qabul qilmayotgandek, hattoki Washington ochiqchasiga masxara qilayotgandek taassurot uyg'otgan. Manbalarga ko'ra, aynan shu kayfiyat Oq uy ichida so'z bilan cheklanib qolmaslik va avval aytilgan harbiy siyosiy ogohlantirishlarni real harakat bilan mustahkamlash zarurligi haqidagi qarashlarni kuchaytirgan. Trump atrofidagi doiralar Maduroning bunday namoyishkorona xotirjamligini AQSh nufuziga qaratilgan ramziy chaqiriq sifatida qabul qilgan va bu Venesuela yetakchisiga nisbatan yanada qat'iy keskin ssenariylarni ko'rib chiqishga turtki bo'lgan. Starlink bepul interneti. Elon Musk Venesuelada yangi o'yin boshladimi? SpaceX kompaniyasining telekommunikatsiya bo'limi Starlink 3 fevralga qadar Venesuela aholisi uchun bepul va uzluksiz keng polasa internet xizmatini taqdim etadi. Bu haqda kompaniya ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy bayonotida ma'lum qilingan. Elon Musk ushbu qarorini Venesuela xalqini qo'llab-quvvatlash niyati bilan izohladi. Milliarder o'zining X ijtimoiy tarmoq sahifasida Venesuela xalqini qo'llab-quvvatlash uchun deb yozdi va post oxiriga Venesuela bayrog'ini qo'shdi. Venesuelaning vaqtinchalik prezidenti bilan Madurodan ham battarroq narsa sodir bo'lishi mumkin. Tramp
AQSh prezidenti Donald Tramp Venesuelada vaqtincha prezident vazifasini bajaruvchi Delsi Rodrigezga ogohlantirish berdi. Bu haqda Oq uy rahbari 4-yanvar kuni jurnalistlar bilan Air Force One samolyoti bortidagi suhbat chog'ida so'z ochdi. Jurnalistlar undan agar Venesuela muvaqqat rahbarining harakatlari AQShga ma'qul kelmasa, uning taqdiri Maduraning taqdiriga o'xshash yoki undan ham og'irroq bo'ladimi deb so'rashgan. Tramp bunga javoban yomonroq, ancha yomonroq degan. Trampning qo'shimcha qilishicha, agar Rodrigez to'g'ri harakat qilmasa, ushbu o'yin yanada qaytadan o'ynaladi. Agar u to'g'ri ish qilmasa, unga o'tirgan joyi juda qimmatga tushadi, deya ta'kidlagan Amerika prezidenti. Qayd etish joiz, Venesuela Oliy sudi mamlakat vitse-prezidenti Delsi Rodrigezni prezident Nikolas Maduraning o'g'irlab ketilishi munosabati bilan vaqtincha prezident vazifasini bajaruvchi etib tayinlashga qaror qilgandi. Delsi Rodriges esa bayonot berib, AQSh bilan muvozanatli va o'zaro hurmatga asoslangan munosabatlarni yo'lga qo'yishni ustuvor vazifa deb atagan hamda Vashingtonga qo'shma kun tartibi ustida ishlashni taklif qilgan. Venesuelaning vaqtinchalik yetakchisi tezda AQShga yon berdi. Maduraning qo'lga olinishidan so'ng uning o'rnini vaqtincha egallab turgan vitse-prezident Rodrigez mamlakatning tinchlik va hamkorlikka sodiqligini yana bir bor tasdiqladi va AQSh hamda mintaqadagi boshqa davlatlar bilan tenglik va suverenitetni hurmat qilish tamoyillariga asoslangan xalqaro munosabatlarni rivojlantirishni ustuvor vazifa sifatida belgilashini aytib o'tdi. Shuningdek, Rodrigez postida Trampga murojaat qilib, xalqi urushga emas, aksincha tinchlik va muloqotga loyiq ekanini, hatto Madura ham doim shunday fikrda bo'lganini ta'kidlagan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Dunyo yangiliklaridan uzoqlashmang.